Shunaqa ham qiliq sovuq qiz bo'lasizmi? Bo'laman, bo'laman. Nimalar qilyapsiz? Assalomu alaykum. A? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalom. Yanami shu mashinangiz? Ha? Bechorani nima qildingiz? Manga Sizni qiynadingiz. Nima qilyapsiz o'zi bu yerda? Sizni kartadan topib keldim. Butun dunyo ko'rib turibdi-ku sizni qayerligingizni. Qayerda ko'rdin? Kartada, Instagram kartasidan. Voy, yoqimmi u hali? Qani, berib turingchi. Akalar, haqiqatdan kutilmagan встреча bo'ldi. Hech kelishilmagandi. O'zim mashinamda зарадчик topib, amallab mana bu toychoq bechorani -16 da muzlab yotuvdi. Bu kishimiz kuzatib yurgan ekanlar. Kechasi qani nima qilib yurgan ekan deb. Menga o'rgatib qo'yasiz o'chirishni, lekin haqiqatdan hurmatga loyiq. Dushanbadan jumagacha katta грузовой haydaydi, shanba kuni taksi haydaydi. Mana qisqacha intervyuimiz. Bu kishim uyatchayli, lekin bezlarcha kuzatib yurar ekanlar deydi. Albatta hazil. Bilmadim qaysi maqsadda kuzatdilar, o'ldirib qo'ymasalar bo'ldi. Qorong'ida ya. Ayniqsa. Singlimiz ishlarini davom ettirildi. Bo'pti, Zilola, gaplashamiz, charchamang. Axir toychonni zavod qildi. Eslatib o'taman, -17 gradus.